odatda fuqarolar tomonidan agarda qo'shni mamlakatda yashaydigan tanishim o'zini avtomobilida O'zbekistonga kelib yo'llarda qoidani buzadigan bo'lsa jarima tayinlanadimi, qanday tarzda undiriladi degan savollar yo'llanadi. Ushbu savollarga qisqa tarzda javob berib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasining yo'l harakati to'g'risidagi 900 sonli qonuni mavjud bo'lib, ushbu qonun 2024 yil 21 iyul kuni kuchga kirgan. Mazkur qonunning 12 moddasida O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot hamda Moliya vazirligi huzuridagi Bojxona qo'mitasining yo'l harakati sohasidagi vakolatlari belgilab berilgan bo'lib, ushbu vakolatlarga ko'ra chet mamlakatlarda ro'yxatdan o'tkazilgan transport vositasining haydovchisi O'zbekiston Respublikasi hududida yo'l harakati qoidalarini buzadigan bo'lsa, ushbu transport vositasini O'zbekiston Respublikasidan olib chiqib ketish vaqtida haydovchidan yoki boshqa shaxslardan O'zbekiston Respublikasi hududida yo'l harakati qoidalarini buzganlik uchun belgilangan jarimalar bo'yicha to'lovlarni undirish Bojxona qo'mitasi tomonidan amalga oshirilishi belgilab qo'yilgan. Xulosa qilib aytganda, chet mamlakatning transport vositasiga kelgan chet el fuqarolari ham respublikamiz hududida yo'l harakati qoidalariga rioya qilishlari kerak. Agarda rioya qilmaydigan bo'lsalar, ushbu transport vositasida O'zbekiston Respublikasidan chiqib ketayotgan vaqtida qoidalarni buzganligi bo'yicha belgilangan jarimalar albatta undirilishi bo'yicha choralar ko'riladi.